Sirelin abadasyal yekmenleri ürün parazamlar askabisler Aysos kerbikam medilon Jesus Christos in gome Kimelomir abadasyal menun yev arakyan menun Voron vahet sazeyin Vor Christos bidyertar bidyeranayir esme Yev anon halazanki bidyentar bin Ait halazanki vahe Anos meç kısermaner Վախ քեւի մահը քեւի սպանությունը եւ Հիսուս այս խոսքով պատկամեց անոնց որ մի վախցեք որ ձեր մարմինը սպանեն այլ վախցեք անոնց թե որ ձեր հոգին սպանեն Սիրելիներ այսօր այս քանի օրերի ընթացքում մեր պատմությունը վճռորոշ ճակատագրի առջև գցած մենք այսօր գեցած են գնաց մահու պատերազմի առջև ես չեմ ունի եւ մսեք մենք մեր ճակատագիրն է որ մենք միշտ պիտի չարչարվենք նահատակվենք պիտի ցեղասպանվենք մենք չենք գեցած մահը որդեգնելու մենք այն ժողովրդի զավակն ենք որ միշտ մշտապես ագալակ որ մեր պատմության 2000 տարիներ ընթացքում միշտ մենք հսպանված ենք սենասնոված են, բայց երբեք ու երբեք, երբեք մահը մեզի չէ հարկաց։ Մենք եղանք աշխարհի պատմության մեջ միակ քրիստոնյաները, որ Քրիստոսը հետո հաղթեցին մահը։ Երբեք ոչ մեկ թշնամի չգրծավ վերացնել Հայաստանը, ոչ մեկ թշնամի չգրծավ վերացնել Հայոց Սեբաստան Թուրքը որոշեց 6 միլիոն հայությունը նահատակել, ցեղասպանել մեր ժողովուրդը, մեկ հայ բայերու համար թանկարանի մեջ անար չհաջողեցավ, որովհետև այսօր հակառակ Թուրքիո ունի 11 միլիոն աշխարհի մեջ, Հայաստանի Հանրապետություն, Արցախի Հանրապետություն, 162 երկրներու մեջ Սպյուրքը, զորավոր Սպյուրքը, ուրեմն սիրելի հավատացյալներ, մենք այսօր համաշխարհային պատմության մեջ ունին արձանագրած մեր դեմ ու թերը, առանց Հայաստանի, առանց հայության այս աշխարհը չի կարող գոյաբերի, այս աշխարհը անհամ կդառնա, այնու համար մենք այսօր որ կեցած ենք այս դժվարին օրերում, հավատացեք, այո, մենք շատ պատմության մեջ դժվար օրեր ապրած ենք, ցեղասպանության տարիները իջնեք, Եթե մենք 6 միլիոն նահատակեցին, մենք չընդգծեցանք, մենք չդգարացանք, մենք չվախցանք, հակառակը որ այս դաջարը շինեցին, այս եկեղեցին կառուցեցին, եւ օծեցին 1915 թվականին ի պատասխան Թուրքիո, որ հայը եւ պետք չի ներնի, հայը պիտի գոյատևի եւ պիտի շատանա։ Սիրելիներ, այսօր անկան զորավոր պատերազմն է հայտարարված Հայաստանի թեմ, Արցախի թեմ, Սպյուրքի թեմ, Թուրքիո եւ ազերբայջանական երկու պետությունները միացյալ որոշած են, որ Հայաստանը պետք է վերացնել, որոշած են, որ հայությունը պետք է վերջակետ դնել հայությանը։ Չեն հաջողի, անոնք չեն դրնա հաջողի, ոչ ոք դրնա հայ ժողովրդին ծուգի բերել, ոչ մեկ թշնամի, ոչ մեկ պետություն, ինչ կանալ զորավորը լալ, ինչ զենքեր ուզեն ունենալ, ոչ մեկը չի դրնար հայությունը ծունգի թերել, որովհետև մենք հզոր ասկենք, մենք այն ժողովրդի զավակներն են, Վարդանի հետ է, Վարդան Մամիկոնյանի հետ է որդներն են, մենք գծած են պատմության մեջ հերոսական էջեր արձանագրել, մենք հերոս ժողովուրդ ենք, մենք անմահության ժողովուրդ ենք, մենք հարության ժողովուրդ ենք, 1915 թվականին 6 միլիոն նահատակներ ենք, 1918 թվականին 3 տարի հետո մենք ստեղծեցինք Հայաստանի առաջին հանրապետությունը, որովհետև մենք ուզեցինք պատմությանը ցույց տալ, որ մենք գտնանք մեր ուժերով ստեղծել մեր հանրապետությունը, 1991 թվականին դասյանը ստեղծեցինք կետոր հանրապետությունը, եւ այսօր 30 տարիներ անցած են, եւ մենք ունենք զորավոր բանակ, զորավոր պետություն, երկու հանրապետություն,
Ayaskan yağına bölüktüğünü, Atsaki yağına bölüktüğünü. Yem Azir Kuhan'da bölüktüğünü, men Aysor Gabrin, Yevgı Koyan'da Ayşan'da bölüktüğünü. Sireline, Migatse, Koruski Gıgın'a bir aran sayesinde. Yete çıda haraba, çıka hayasta. Yete çıda haraba, çıka sürüyor. Espir kıtı verdi. Vorolde ben ahtırı, ben koyar devman, ben yine ucan ahtırı hayastan de, arsak de. Arans, asya bu hala bulurken ben çendirler abi, ben hal çendirlerler. İç arşe günü yete çıka hayastan de, yete çıka arsak. Asya gelesin iç arşe günü. İç arşe günü Roman hayastı mı? İç arşe günü Roman hayastı yüzünü. Koç met arşe Mer anoç arşevleri kapatı medyen muhanna bölümünden o. Adoranlar sireliler. Ay son med bütün roş patlıkan arşev geçsatı. Med geçsatı linyen ukan yev çirinelu canabari arşev. Tok anon kısın or med aşo orta bini verana. Tok tur kısı or hayotunu bini verçana. Boç yes kısım anons boç. Yes kurkyo kısım boç. Yes asıl pekani kısım boç. Hayosun hayotunu miş gibi abi. Hayotunu miş gibi koyar dedi. Doğru bir de men aslıco hedef olup demeyin. Asmaz nefis yapacağız. Men aslıco sabah nereye kalacak? Men patlık yapmış. Men amenu ne kalacak? Aslıco bu ne iş gidecek? Men hayotun harusunu çekmeyeceğiz. Men harusunu yapacağız. Yemesin. Doğru bir de yetenesin yapacak. Men koyunken kravadanı. Yegevesin yegazen ben binden uptan suyunu, yegevesin yegazen ben aşkaranı, habedin canir, habedin habedin agar uptan. Anora var, sireli rumanı hayal. Ay son men korbes eskür. Men korbes hina bunt hamay. Bor hazar danide eskür ki meç abrazey. Hazar danide muntatsin, men rumanı meç hay abrazey. Vorobede biş ben aç kıldım. Ben hokim hiç bu ne zaten hiç meyazinim. Hiç bu ne zaten aradım. Ben hokim hiç. Yer aradı, hayastani, yer hiç meyazin şunları ben üstü gibi hiç kıldım. Hazar dariler adlik kompes hayotunu. Ay sonra, yegek, hama hokfin, yegek, avotin, nahe babac, ben hayastani, Yevatsaki hana bölgen, hana bölgen. Hayat bana değil, zorukken ama. Açapsın, hıbirat bütken. Oknem tramadan sen ol. Gıpabe ailemi sizden görmek. Hayır, hayır Kostov çe. Hayır Kostov be. Hayır Arap'ın yüzünde. Vaskenda Kostov'sa şak kevetsin kafada sütun. Hayır lan her o sütun de. Amen bok çiğnirler hayırlar. Hayır her o sütun de. Hayırlarla Heros çoğunluğuna batkendi. Amora var sireline yedek ve korbes rumana hayır. Ay son amboç ver. Hayat bugün de bir arzahi anda hükümdü. Arzahi hayos kanadin. Hayastani hayos kanadin. Ahodeng anon zaman. Havat bin. Amen inçene. Mer polor çanker çıkınayın. İnçela. Mekko. Sırko. Tramadan açak tutuyam. Amen içine korbesi merkanada haktadan tutuşta. Yes kısım. Asahi panada bir de haktı. Haz bir de haktı. Yetemezi bir zaman verdi. Vorok kider. Avotkov, Metkov, Koskov, Gabri hayatlanı. Men heros şovukte. Vorok edip. Men daha madan. Aslında koyut yanı. Men davadan Kristoslu yıraçlı. Men davadan Natas yıraçlı. Men davadan Yekbayras yıraçlı. Ankoç aşkarı gıda. Men ankoç ben Batlukyan'ı tatsın. Men ankoç askeri korkunazı. Rumanyolu yavorman beş terun etsazı. Bulgaryo azada kutlan beş terun etsazı. Serbiyo azada kutlan beş terun etsazı. Viyana'ya anda kutlan beş terun etsazı. Fransa'yı bir yaparlar, yedir otanlar şarayın baderazı ve meşgul okunan zeyn. Ahmet'in en ayşı olduğunu, bir sevdi mekna
ճակատագիրը որոշման համար բոլոր ասկեր ժամանակ եկած է որ օգնել մեզի օգտակար լինեցի մեր ողջ գնալ որպեսզի մեր կարողանան մեր ճակատագիրը նոր ճակատագիրը որ նշանակե այլևս հայը պիտի ապրի պիտի քոյադեվի եւ առաջ գերտա ուրեմն սիրելիներ այսօր մենք մեր ճակատագիրը պետք է ապրենք մաքրենք մեր ճակատագիրը մեզ համար նոր Aynı bir uftu belgeyle, bir havadan mutlunu belgeyle, or hayır, hayaslanı bini abri, hayaslanı daratsı bini mezna, aksaklı bini abini mezna, aksaklı yer hayaslanı daratsı bini mezna, aş yer bu yer bini zora zor beni tüm bini unena, zora zor harra beni tüm bini unena, zora zor panak bini unena, özgürkü bini kasma gerbi, özgürkü bini zorana, aylarız Thank you.
limitat agresiunea și declarațiile xenofobe ale autorilor Fărților Azere, ci totodată facem un apel către autoritățile religioase, statale, politice, reprezentanților misiunilor diplomatice din diverse țări, precum România și Bulgaria, să ia atitudine și să condamne autoritățile azere și turcești care sprijină acțiunile militare azere contra poporului armean, contra Armeniei și al țării. Autoritățile politice militare azere, din cauza politicilor inadecvate interne, se află în impas și în această cauză au dezlănțuit aceste acțiuni militare aventuriste pentru care ei vor da suportare în fața poporului armean. Partea zero și în trecut și în prezent, în mod deliberat, vizează ținte civile și populația pașnică. Orice agresiune contra populației civile armene va primi răspuns corespunzător pentru care poate responsabilitatea o luat pe partea zero. Declarațiile exprimate către opinia publică internațională și ale grupului de la Minsk despre operațiune militare care se desfășoară de-a lungul liniei de demarcație între Artsakh și Azerbaijan, categoric demonstrează faptul că opinia publică internațională condamnă cu fermitate folosirea forței militare și perturbarea mărcii și siguranța zonei. Este de netălăgăduit faptul că poporul din Artsakh se luptă contra alianții azero-turcești. Turcia, în declarațiile sale, nedesimulată și arată disponibilitatea de a susține acțiunile azere, ceea ce a noi reușit să efectueze Turcia acum 100 de ani, și anume exterminarea poporului armean, chiar în patria sa, astăzi caută să o pună în practică cu ajutorul fratelui mai mic, și anume Azerbaijan. Acest fapt este o amenințare nu numai pentru poporul armean, ci și pentru popoarele care trăiesc în zona sudică a Caucazului, astfel creând o situație explozivă în toată regiunea. Fiind un popor civilizat, noi suntem contra oricărui agresiuni și rezolvarea pe cale militară a problemei. În consecință, facem apel la opinia publică mondială să condamne agresiunea zero și să rezolve problema la masa tratativelor. În caz contrar, noi îi vom obliga pe azeri să pună armele jos și să renunțe la ideea de a rezolva conflictul pe cale militară și să se întoarcă la masa tratativelor. Facem apel către întregul popor armean să se unească și să dea un contraatac puternic în amic. Toată diaspora și toți armenii din întreaga lume sunt gata să pornească către patrie și cu arma în mână să lupte contra dușmanului. Dacă va fi nevoie, armenii din România și din Bulgaria, clerici și laici, tinerii noștri, patrioți și viteici sunt gata să pornească împreună pe front și să lupte contra inamicului. Ne rugăm pentru sufletul eroilor noștri căzuți, fie ca Sfântul Duh să coboare și să mângâie inimile familiilor îngroiate. Totodată ne rugăm la bunul Dumnezeu pentru recuperarea rapidă a răniților. Fie ca bunul Dumnezeu să aibă în bază Armenia și Artsakh și poporul și armata armeană. Prea Sfințitul Episcop Dantem, întâi stăpător al Episcopiei Armeniei din România, conținător al Eparhiei Armeniei din Bulgaria.